biz yenge qurilgan fayzi uylardan biriga keldik. Bu yerda ikkita hovlimiz ikki sotuvdan yonma-yon tushgan. Niyat qilganlar bo'lsa, ayni muddao. Xo'p, bu hovlimizni fasad qismiga keladigan bo'lsak, 9 ga ichkariga 23 metr bo'lgan hovlimiz. Ichkariga hozir bitta abzor qilib chiqamiz. Xo'p, kommunikatsiyalarga keladigan bo'lsa, bu yerda kanalizatsiyadan boshqa gaz, suv hammasi bor, muammo yo'q deyapti. Katta yo'lga shunday yaqin. Xo'p, manzil bilan narxini oxirida aytib o'tamiz. Kimga qiziqarli bo'lsa, keling bitta ichkariga abzor qilib chiqamiz. Mana marhamat. Bu hovlimizni oldi qismi. Oldi qismimiz 70 kvadrat ekan. Bu yerda esa bitta mashinaga joy qoldirilgan. Bu tarafda esa yozgi oshxonaga. Endi ichkarini bitta ko'rib chiqamiz. Qani bismillah. Bu ichkariga kirganda birinchi hol qismimiz. Uyimizda yashash maydoniga keladigan bo'lsak, 130 kvadrat umumiy maydoni. Poldan patologgacha bo'lgan razmeri 3x20. Xo'p, uyimiz pishganishdan juda mustahkam qurilgan deyapti egalari. Planirovkasiga keladigan bo'lsak, kirganimizda mana o'ng tarafimizda mehmonxonamiz, razmeri 6x4. Kirganimizda chap tarafda oshxonamiz, razmeri 3x5. Bu yerda esa mana bitta koridorimiz, 3ta spalnyamiz, 2ta sanuzelimiz bor. Har bitta spalnyamiz razmeri 3x5. Va bu yer tarafda esa orqa tarafda, ya'ni havo almashishga orqa hovlimiz ham qoldirilgan. Biz sizlar bilan hovlimizni bir qismini ko'rib chiqdik. İkinci kısmı ham xuddi shu razmer, xuddi shu planirovka, faqat zerkalni qurilgan ekan. Endi eng qiziqarli joyi bu narxi albatta. Narxiga keladigan bo'lsa, har bittasiga egalari 120 mingdan so'rashayotgan ekan. Bizani UzEstate kanalidan chiqsanglar, chiroyli narxni berishga va'da qilishdi. Manzilga keladigan bo'lsak, Yashnobod, Tuzel buyolar. Shunday yangi O'zbekiston parki ro'parasi Olimpiskiy shaharchani orqa tarafda joylashgan. Bu yerlar bilasiz, oxirgi paytlarda juda talab ko'p bo'yotgan joylar. Sabab yangi Toshkent proyektiga kiradigan joylardan. Bizani kanalni hamma ijtimoiy tarmoqlarda kuzatishingiz mumkin. Har doimgidek bizning kanalda reklama berish mutlaqo tekin. Murojaat uchun tegida nomerlarimizni qoldiramiz.